Assalomu alaykum hurmatli aziz obunachilarim. Mana bugun sizlar bilan mana shunaqa sertifikat yasashni o'rganamiz. Qani boshladik. Birinchi o'rinda biz vstavkada figuradan to'rtburchak shakl chaqirib olamiz. To'rtburchak shakl chaqiramiz va rangini o'zgartirib olamiz. Buni aylantirib, chapa qilib olib, yonbosh qilib shu ko'rinishda qo'yib olamiz. Va keyingi qiladigan ishimiz vstavka figuradan mana shu shakl chaqirib olamiz. Va buni chaqirib olib, ikkita sabzini tayoqchani tepaga ko'taramiz. Buni chapga tortamiz. Keyin buni rangini zalifkasini o'zgartirib olamiz. Konturini, chegarasini yo'q qilib olamiz. Buni aylantirib xuddi shu ko'rinishda qo'yib olamiz. Buni shuni ko'rinishda qo'yib olganimizdan so'ng xuddi mana shu ko'rinishda qo'yib olishimiz kerak. Shuni ko'rinishda bo'lgandan so'ng keyin qiladigan ishimiz buni nusxa olib, buni rangini ko'k qilib olamiz va buni maydaroq qilib joylashtirib olamiz. Va keyingi qiladigan ishimiz vstavka figuradan xuddi mana shu shakl chaqirib tayoqcha chizib olamiz. Va buni xuddi shu ko'rinishda kontur tolshinadan oltiga razmerga qo'ya olamiz. Va buni to'g'rilab olamiz. Xuddi shunaqa qo'yib olamiz va bularni gruppa qilib olamiz. Shift bilan barchasini belgilab olib, format figuradan gruppavit qilib olamiz. Bundan nusxa olib, aylantirib xuddi shunaqa qilib joylashtirib olamiz va keyingi qiladigan ishimiz vstavka figuradan xuddi shu shaklni chaqirib olamiz. Bu shakl zalifga net qilamiz. Kontur rangi bo'yab olib, tolshinasini 4,5 ko'plik qilingan konturda tolshinada 2,25 razmerda qilib olamiz va buni belgilab olganimizdan so'ng format figurada xuddi mana shu 2 marta bosib olamiz. Ikkita burchak mana shu ko'rinishda keladi va buni joylashtirib olib,
va keyingi qiladigan ishimiz rasm chaqirib olamiz. Ya'ni menda tayyor rasm bor. Xuddi shuni qo'yib olsam bo'ladi. Bu rasmni xuddi shu ko'rinishda joylashtiramiz va keyingi qiladigan ishimiz Вставки format figuradan xuddi shu shaklni chaqirib xuddi mana shu tugmachani tepaga ko'taramiz va buni salivkasini rangi bo'yab olamiz. Net kontur qilamiz va buni shu yerdan joylashtiramiz va ustidan Вставки figuradan dumaloq shakl chaqirib olib buni ustiga qo'yib olamiz. Buni joylashtirib olganimizdan so'ng zalivkasi rangini o'zgartirib olamiz va kontur chegarani net qilib olamiz. Buni qo'yganimizdan so'ng keyingi qiladigan ishimiz, ya'ni biz mana shu ko'rinishda yozib qo'ya olishimiz kerak. Buning uchun Вставки figuradan yozuv maydon chaqirib olamiz. Yozuv maydon Вставки figuradan yozuv maydoni chaqirib olamiz va bu yerga yozamiz. Sertifikat deb yozib olamiz va bularni belgilab olib rangini o'zgartirib olamiz. Rangni o'zgartirib shriftini o'zgartiramiz. Shuni qilib qo'yganimizdan so'ng razmerni kattaroq qilib olib buni xuddi shu ko'rinishda qilamiz. Razmer yana kattaroq qilib olamiz. Shu ko'rinishda qilib olib buni rangini yo'q qilib olamiz, chegarasini yo'q qilib olamiz va xuddi shu ko'rinishda qo'yib olamiz. Buni razmeri 48 qilib olsak, buni razmerini 28 qilib olamiz. Xuddi shu ko'rinishda qo'yib olgandan keyin keyingi qiladigan ishimiz xuddi shu yozuvni qo'yib olamiz. Buning uchun Вставки figuradan yozuv maydon chaqirib olamiz va bu yerga yozib olamiz. Xo'p, yozib olganimizdan so'ng buning razmerini kattalashtirib olamiz. Xuddi shu ko'rinishda keltirib olamiz va chegarasini yo'q qilib olamiz. Va buni qo'yganimizdan so'ng keyingi qiladigan ishimiz bizni mana shu yozuvni qo'yib olish. Buning uchun Вставки figuradan yana yozuv maydon chaqirib olamiz
yerga xuddi shu yozuvni qo'yib olamiz. Xuddi shu ko'rinishda qo'yib olib, joylashtiramiz va buning zalivkasini net qilib, kontur chegarasini net qilamiz va buni joylashtiramiz. Joylashtirib bo'lganimizdan so'ng keyingi qiladigan ishimiz xuddi shu ko'rinishda qolish. Вставки figuridan yana shu chiziqni chaqirib olib, shu ko'rinishda qilamiz. Va yana keyingi qiladigan ishimiz xuddi shu ko'rinishda sanalar chaqib qo'yib olamiz. Buning uchun вставки figuridan yana yozuv maydon chaqirib olib, bu yerga yozib olamiz va buni razmerini kattalashtirib olib, glavniy bo'limidan xuddi shu joydan ust qismiga chiziq qo'yamiz. Hozir qo'yildi. Yozuv maydonining chegarasini olib tashlaymiz va yozuvni belgilab olib, o'rtaga joylashtiramiz. Xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Keyin bundan nusxa olib joylashtiramiz va bunga yozib olamiz. Xo'p, bunga keyingi qiladigan ishimiz xuddi shu yerga yozuv chaqirib, xuddi shu ko'rinishda yozuv chaqirib olamiz. Buning uchun вставки figuridan yozuv maydon chaqiramiz. Yozuv maydon chaqirib bu yerga yozib olamiz. Xuddi shu ko'rinishda yozib olamiz va yozuv maydonining rangini yo'q qilamiz. Chegara yo'q qilib olamiz va yozuvlarni rangini o'zgartirib olamiz. Oq rangga qo'yib olsak va buni yozuvni o'rta qismiga qo'yib olamiz. Glavniy bo'limida yozuvni o'rtaga qo'yib olsak, xo'p, keyin buni joylashtiramiz va shu bilan bugungi sertifikatimiz tayyor. Agar ushbu loyihamiz yoqgan bo'lsa, bir dona obuna bilan laykni ayamayman.